Assalomu alaykum. Sizda bormi? Rahmat, yaxshi. Sizda bormi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tuniga shahar. Qani, where's bossman? Qani, bordim? Shu yerdamilar? Family keldinglarmi yo? Family. O'g'lim? O'g'il, voy, Ha? juda cho'ng bo'lib ketdimi? Ha, katta bo'lib ketdi. Voy, do'sti deb o'ylabdiman. Yo'q, o'g'lim. Vali. Qani akamiz? Assalomu alaykum. Bola aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tomirlarim menden horay. Yanımda qonimda horay. Barin hohatar horay. Kim bula ulxomay. Homadini sahlab qo'yash. Yanchmalayin dergin. Otag'i uning samrav yaxshiga ko'ndirgin. Bu joyga har kuni kelardim. Har kuni. Hamma bir rus bolalarni olib kelardim. И bu joyni раскрутка qilib bergan biza bo'lamiz. Shu paytda bolalar bilan har bitta o'zbek, rus, СНГ dagi bolalarni, avstraliyani olib kelib, har doim shu yerda odamlarni olib kelardik. Bularga klient olib kelardik. Nimaga desa, o'zbekcha restoran yo'q edi. Uyg'urlarniki eng yaqin edi bizaga. Diskim bo'lardi. Haligacha mani eslashadi. Mana man ham haligacha eslayman. Juda zo'r insonlar, ovqati ham zo'r. Haligacha bor ekan. Bera xotin.